Hurmatli jurnalistlar, matbuot anjumanimizning ikkinchi qismini boshlaymiz va so'z navbatini Bunyodkor jamoasi bosh murabbiyi Mirjalol Qosimovga beramiz. Rahmat Mirjalol aka. Assalomu alaykum. Endi nima deyish mumkin? Xullas, yana o'sha xatolarimiz bizga qimmatga tushdi. O'sha aytib o'tganimdek, bu xullas jamoasi, Erol jamoasi masalan to'p bilan muomalasi yaxshi degan edim, birinchi bo'limda va chiqqani yo'q. İkinci bölümde o'sha golgacha yigitler yana o'yinni kuchaytirishdi. Lekin yana o'sha xato, aljayish bilan bo'lgan xato, yana bu himoyachi 3-4 ta o'yinchimizdan aldab bemalol gol uryapti. Endi bu yana bitta tarafi liga chempionov kuchli jamoalar ishtirok etyapti. Albatta bunaqa fora bilan o'yini bo'lmaydi. Yani nima desa bo'ladi? Ayrim yigitlar bugungi o'yinda o'yinchilarimizni o'zini o'yinini ko'rsata olmadi, nimaki oddiy yana o'sha gap oddiy vaziyatda juda ham qo'pol xatoligiga yo'l qo'yishdi. O'sha agarda gol o'tkazib yuborishdan oldin 3 marta qoptan olib qo'yib, to'pni yo'q joydan yo'qotildi. Yaxshi hujumga o'tadigan vaziyatlar edi. O'shaning uchun ham o'tdi. Nima deyish mumkin? Naqa jamoa bilan agarda guruhdan chiqmoqchi bo'lsa, naqa xatolik yo'l qo'yishimiz kerak emas. Lekin hozir yechinish xonasida ham aytib o'tdim, bolaga maydonga chiqqandan keyin o'yinni yo kuchaytirish kerak yoki maydonga chiqish kerak emas. Пожалуйста. Конечно, правильно, что ребята все постарались обязательно в защите. Но уже какой-то прогресс наметился. Фатальная ошибка была всего лишь одна сегодня, фактически. Другие полумоменты, которые Иран создавал, но не мог завершить. Все-таки получается, что наша защита им не дала. В этом плане маленький шаг вперед сделал. Но проблему я лично вижу еще в общем. В темпе выше среднего очень сильно хромает техническое исполнение впереди. На среднем уровне, на среднем темпе действительно мяч держится, но это очень легко сопернику. Как только увеличиваем темп, две передачи дошло, третья потеря. Вот в этом. Вот именно вот эта игра и показала сегодня. И вроде бы шанс дали вот этот момент, а соперник с этого и воспользовался. И поэтому не зря сильнейший играет. А сильнейшим так нельзя играть. Такие грубейшие ошибки. Конечно, сегодня, естественно, хотел, чтобы и атака была, и впереди усилили, и играли с Дильшотом, но связующий такие ошибки не должен допускать. Потому что от него идет. Он тем более позвоночник, связующий игрок. А в простых ситуациях, когда надо было развивать атаку вперед, мы задерживали. И видно было, и в этих моментах успевали откатиться соперник. Вот. Поэтому здесь, ну я знаю, ребята и больше. Ну и с другой стороны, давайте не будем забывать, у нас только начинается, и у них уже второй круг идет. Вот. Ну, еще ничего не потеряно, будем готовиться. И, естественно, у нас последний шанс ответной игры. Если выигрываем, какой-то шанс будет. Если ничего или проигрываем, там уже из группы выходить, наверное, уже процентов 10 останется. Ага. Mirjalol, men salomim Bahodir Pardayevga aloqador. U ancha muddat boshlang'ich tarkibga tushmasdan yurdi, mana hozir oxirgi o'yinlarda boshlang'ich tarkibga tushyapti. Uni o'yinini qanday baholaysiz va undan asosiy unga qo'yilgan asosiy vazifa nima hozir? Chunki Vohid Shodiyev bilan Pichur oldinroq o'ynayapti. Nima, bu yerda Bahada ham o'sha tribuna, masalan, oldinda harakat qilish, lekin himoyalanayotganda bu Baha bo'ladimi yo vaqt bo'ladimi, farqi yo'q. Koptovga qarab turib harakat qilish kerak, o'yinni tizimiga qarab turib harakat qilish kerak. Masalan, o'shaning uchun ham
Bahreyde mesela yaxshi vaziyatla bor edi, o'sha ikkinchi bo'limda ham aytdim. Bu uchun yugurish kerak, yana o'sha yugurish kerak. Predlojeniya bo'lish kerak. Hozirgi ham ikkita o'yinda oxirgi o'sha Aljayish bilan ham i bugungi o'yinda ham bizni o'yinchilar to'p bilan majburlayapti. Bu yerda o'yinchi predlogat qilish kerak. Uni o'yinchilar poshirat qilish kerak masalan. O'shaning uchun ham hamma narsa hozirgi paytda insonning o'zidan chiqib harakatda bo'lish kerak, yugurish kerak. Shuning uchun Pardayev ham masalan yaxshi hujumchi raqib shtrafni o'yida masalan yaxshi harakat qiladi. Lekin bugungi o'yinda ko'rinib turibdi, haqiqatdan ham kuchli raqibimiz kuchli edi. O'shaning uchun ham uncha o'yinni ko'rsata olmadi va raqib ham bergani yo'q o'yinni. Lekin bundan ham kuchli o'yin ko'rsata oldi. Uchun endi o'yinchilarni o'zida qolgan gap, lekin baribir yetib kelinadi, ulardan ham tribut qilinadi. Agarda yutkimiz kelsa, hamma bir jon bo'lib, bir tana bo'lib harakat qilishimiz kerak. Hech kim bu yerda chetda qolish kerak emas. Maydonga chiqqandan keyin hamma o'zini azgina bo'lsa ham hissasini qo'shish kerak yutuq uchun. O'shaning uchun ham jamoa deyiladi. Bugun jamoaviy o'yin ko'rsatmadi. Oxirgi savol, Xayrulla aka. Bugun jamoa bir ochko qo'lga kiritgan uchun uyda o'ynagan bo'lsa ham xursandmisiz yoki g'alaba qozona olmagandan xafamisiz? Albatta, g'alaba qozona olmagandan xursand emasman. Agar g'alaba qozonganimizda albatta birinchidan ochko ham yig'gan bo'lardi, ikkinchidan yanada anaqamiz shansimiz ko'payardi. Lekin nima desa bo'ladi. Bugun bor e'tibor o'sha baribir g'alaba uchun tushgan edi. G'alaba uchun tushgan edi, lekin aytaman-u, bir yo tarafdan o'sha oxirda urilgan hozir yana shans qoldiryapti. Lekin baribirga ham harakat faqat g'alaba uchun edi. Nechadan qoniqqanim yo'qman. Bu oxirgi savolga javob edi. Mirjalol aka, sizga omad tilayman. Rahmat.